Hurmatli vatandaşlar, sizlerden Surxondaryo viloyati İçki İşler Boshqarmasi, Jamoat Xavfsizlik Xizmati, Yo'l Harakat Xavfsizlik Boshqarmasi, O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2017 yil 2 mart kunidagi 116 sonli qaroriga asosan eski namunadagi haydovchilik guvohnomasini yangi namunadagi haydovchilik guvohnomasiga almashtirish tartibi to'g'risidagi qaroriga asosan haydovchilik guvohnomalaringizni o'z vaqtida almashtirish uchun viloyatimizdagi ro'yxatlash va imtihon olish bo'linma bo'linmalariga murojaat qilishlaringizni so'rab qolamiz.